We're now beginning topic Biz 9-nchi mavzu Qur'on va muqaddas kitob mavzusiga yetib keldik. Sizlarga uyga vazifa yo'l kitobining 6-chi bobi chapter 6 and va 2-chi kitobimizdan dialog 5-chi bob va 17-chi boblar. 5-chi va 17-chi boblar. Chapter 6 in the other book. When we lived in Somalia'da yaşaganimizda kishxurun mening ofisimga bir talaba keldi. Uning ismi Ibrohim edi. Va men muqaddas kitob unga berishimni so'radi. Yuqorida aytib o'tganimdek, masihiy dinini targ'ib qilish qonunga xilof edi. Shuning uchun u tilxat yozdi, ya'ni o'z xohishi bilan muqaddas kitobni olgani haqida. Xursandchilik bilan muqaddas kitobni oldi va qo'yniga tiqdi, yashirdi. Boshqalar ko'rmasligi uchun va xursand bo'lib ofisimdan chiqib ketdi. Keyingi kuni kechqurun u qaytib keldi. Xuddi shunday muqaddas kitob qo'ynida yashiringan edi va qo'ynidagi gazetaga o'ralgan muqaddas kitobni chiqardi, stol ustiga qo'yib, "Bu Xudoning so'zi emas," dedi. Kecha men muqaddas kitobning birinchi kitobi, Ibtido kitobini o'qidim. "Bu tarixiy kitob, bu Xudoning so'zi emas," dedi. "Agar siz buni Xudoning so'zi desangiz, demak u o'zgartirilgan. Unga javob qaytarishimga hech qanday imkon qoldirmasdan muqaddas kitobni qoldirib, ofisimdan chiqib ketdi. U faqat chiqib ketishidan oldin kutmaganidim bunday bo'lishini. Men o'ylagandimki, muqaddas kitob bu Xudoning so'zi deb," dedi. Shunday qilib bu muqaddas kitobni qoldirdi va chiqib ketdi. Shundaylarga qanday javob berasizlar? Bilasizlarmi, hamisha musulmonlar tushunchasida Xudoning so'zi osmondan tushadi. Boshqacha qilib aytganda, ular bu so'zni tanzil deb ifodalashadi, ya'ni yuqoridan tushgan. Ya'ni asl ona kitobning nusxasi osmondan pastga tushadi. Shuning uchun ham vahiy insoniyat tarixidan yuqorida turadi. To'g'ri, musulmonlarda ham tarixiy hikoyalar bor. Ular hadislarda bayon etilgan. Biz sizlar bilan bu haqda gaplashgandik. Lekin hadis bu Qur'oni Karim degani emas. Shunday qilib mana shu talaba muqaddas kitobni o'qidi va muqaddas kitob o'zgartirilgan degan xulosaga keldi. Nimaga? Chunki u yerda tarixiy narsalar bor. Aslini olganda, muqaddas kitobning 70% bu tarixiy hikoyalar. Qanday qilib bu tarixiy hikoyalar Xudoning so'zi bo'la oladi? Kelinglar, endi ikki kishidan guruhlarga bo'linamiz va qanday qilib sizlar Ibrohimga javob bergan bo'lardinglar, mana shu talabaga? Tasavvur qilinglar, o'sha talaba bilan, o'sha Ibrohim talaba bilan sizlar oradan qancha vaqt o'tgandan keyin uchrashdinglar va birga choy ichib gaplashib o'tiribsizlar va sizlar uning mana shu savoliga qanday javob bergan bo'lardinglar? Muqaddas kitob bu Xudoning so'zi emas, bu tarixiy kitob degan fikrda qolishiga sizlar indamay jim bo'lib ketarmidinglar? Albatta, sizlarga men kam vaqt berdim. Shunday bo'lsa ham kelinglar, birgalikda suhbatimiz davom etkizamiz. Siz chapdagi singlim, siz qanday javob bergan bo'lardingiz? Men shunday javob bergan bo'lardim. Albatta, muqaddas kitobda haqiqiy bo'lib o'tgan hikoyalar yozilgan. Rostini aytsam bilmayman, qanday javob berardim unga. Albatta, bu ham yomon fikr emas, chunki haqiqatan muqaddas kalomda haqiqiy hikoyalar, tarix yozilgan. Bu tarix haqiqatdan bo'lgan, yozilgan tarix. Chunki mana shu muqaddas kitob haqiqatdan ham tarix yozilgan haqiqiy yagona kitob va uning haqiqiyligi arxeologlar tomonidan ko'p martaba aniqlangan va isbot qilingan. Siz qanday o'ylaysiz? Yes,
Albatta men bu talaba bilan qo'shilaman. Haqiqatan ham Injilda juda ham ko'p hikoyalar bor va tarixlar yozilgan va bu tarixda va hikoyalarda Xudo ham ishtirok etadi. Rahmat, bu juda ham zo'r javob. Men yuqorida siz aytgan gaplardan boshlamoqchiman. Qur'on Karimga asosan masihiylarda muqaddas kitob bor. Bu muqaddas kitoblar Tavrot, Injil va Zabur va shu bilan birgalikda musulmonlar ularda savollar tug'ilganda masihiylardan so'rash kerak deb ham yozilgan Qur'oni Karimda. Albatta, tushunaman. Musulmonlar muqaddas kitob Injilni o'zgartirilgan deb bilishadi. Eski qo'l yozmalar ham bizga qisman yetib kelgan. Shu bilan birga masihiylar muqaddas kitob to'liqligicha borligiga biz shubha qilmaymiz. Albatta, Tavrot o'qish kerak va Zabur o'qish kerak, lekin shu yerda bilishimiz kerak, Zabur bu Xudo haqida ma'lumot bermaydi. Bu ko'proq Xudoni ulug'lovchi madhiyalar va musulmonlarga men o'ylayman, bu juda ham yoqadi va u yaxshi o'qilishga oson va musulmonlar Injil o'qish kerak. Shu bilan birgalikda Qur'oni Karimni o'qib, ular o'zlari bu muqaddas kitoblarni bir-biri bilan solishtirishlari kerak va haqiqatni o'zlari topishi kerak va haqiqatga o'zlari erishishga harakat qilishlari kerak. Bilasizlarmi, bu yerda muammo nimada? Axir u o'qishga harakat qildi va u Tavrotning birinchi kitobi ibtidoni o'qishni boshladi. U juda ham xursand edi va keyinchalik uning umidi puchga tushdi. Nimaga? Chunki musulmonlar uchun tarix yoki hikoya bu hadis. Qur'oni Karim esa bu faqatgina nasihatlar. Bilasizlarmi, men o'ylayman, Ibrohim mana shu talaba tarix va nasihatlar birga aralashganini ko'rdi. Lekin islomda bu alohida. Qur'oni Karimda nasihatlar yozilgan, hadisda esa faqatgina hikoyalar. Bu yerda men ikkita javobim bor. Agar tarixiy hikoya Xudoni so'zi bo'la olmasa, xuddi shunday Qur'oni Karimdagi har qanday tarixiy hikoya demak Xudoning so'zi emas. Shu yerdan kelib chiqadiki, Qur'oni Karim ham Xudoning so'zi emas degan xulosa. Bu demak birinchisi edi. Demak, ikkinchi javobim Qur'oni Karim, Zabur, Tavrot va Injilni Xudoning so'zi deb ataydi. Agar Qur'oni Karim bu muqaddas kitoblarni Xudoning so'zi deb aytsa, qanday qilib musulmon, ya'ni Qur'oni Karimga ishonadigan musulmon Qur'oni Karimga qarshi chiqa oladi? Har qanday musulmon Qur'oni Karimga quloq solib, mana shu muqaddas kitoblarni qabul qilishi shart. Bo'lmasa u sizga emas, balki Qur'oni Karimga qarshi chiqib qolgan bo'ladi. Albatta, sizni bu savolingizga unda javob topilardi. U aytardiki, muqaddas kitob o'zgartirilgan deb. Qachonlardir masihiylar va yahudiylar mana shu muqaddas kitoblarni aralashtirib yuborgan, ya'ni o'zgartirib yuborgan deb javob berardi. Va yahudiy va masihiylar bilmasdan mana shu hadislar bilan birgalikda Xudoning so'zi, ya'ni nasihatlarni aralashtirib yuborgan. Shunday qilib, Xudodan tushadigan, yuqoridan keladigan vahiy aralashish oqibatida o'zgarib ketgan. Musulmon ta'limoti bo'yicha, tushunchasi bo'yicha har qanday yuqoridan kelgan narsa, ya'ni har qanday yuqoridan tushgan vahiy nasihat bo'lib tushishi kerak va yuqoridan tushgan har qanday narsa tarixdan, hikoyadan yuqorida turishi kerak. Albatta, Qur'oni Karimda qandaydir kichik bir hikoyalar bor. Ular xuddi matallardek yozilgan, lekin Qur'oni Karimda hikoya yo'q. Albatta, qandaydir hikoyalarga yoki matallarga to'xtalish bor, lekin butunligicha hikoya yo'q Qur'oni Karimda. Hikoyalar faqatgina hadisda bor va shuning uchun ham musulmonlarning ko'pchiligi masihiylarning muqaddas kitobi o'zgartirilgan degan fikrga kelib to'xtalishadi. Keling, yana men qaytaraman. Qur'oni Karim yuqoridan tushgan osmondagi ona kitobning nusxasi va buni musulmonlar tanzil deb atashadi. Hadis esa, bugun ertalab sizlar bilan bu haqda gaplashdik, bu an'anaviy hikoyalar, an'anaviy tarixiy tarixda bo'lib o'tgan voqealar. Hadis bu Muhammad alayhissalom qilgan ishlar yozilgan kitob. Qur'oni Karim esa bu yuqoridan tushgan Xudoning nasihati va Qur'oni Karimda qanday e'tiqod qilish kerak, qanday ishonish kerak va qanday yashash kerakligi yozilgan. Va Qur'oni Karimda har qanday hikoya xuddi bir misol tariqasida ishlatilgan.
İbrahim Mingeyene şunday dedi. Mukaddes kitaptaki hikoyalar özide umuman nasihatni egallamaydı. Masalan, Lut hikoyası. Lut uzum şarabını içti ve mas bolup öz kızları bilen cinsi aloqaga kirdi. Bu qanday nasihat bo'lish mumkin? Biz unga shunday javob berishimiz mumkin. Xudoning har qanday yuqoridan tushgan vahiysi uchunarsiz bo'lmaydi. Boshqacha qilib aytganda, Xudoning har qanday so'zi aniq bir insonga qaratilgan bo'ladi. Qur'oni Karim Muhammad alayhissalomga berilgan va xuddi shunday bu yerda o'sha paytdagi, o'sha davrdagi vaqt, o'sha davrdagi so'zlarni ishlatgan va Muhammadning hayot davridan uni hozirgi davrga olib kelib bo'lmaydi. Juda ham yaxshi javob, lekin bu javob masihiy javob. Musulmonlar bu savolga bunday javob berishmaydi. Men yuqorida aytganimdek, Qur'oni Karim har qanday davrdan, har qanday holatdan yuqorida turadi. Qur'oni Karim yig'ilganda juda ham oddiy bir tizimda yig'ilgan, ya'ni eng birinchi eng uzun suralar, keyin esa undan kichiklashib, kichik suralar, undan keyingi suralar taxlangan. Qur'oni Karim esa xronologik qurilmagan. Boshqacha qilib aytganda, Qur'oni Karimdagi hikoyalar ketma-ketligi yo'q. Biz aytishimizmi, agar bu hikoyalarni ketma-ket qo'ysak, o'sha davrni tushunishimiz mumkin. Lekin Qur'oni Karim boshqacha qilib tuzilgan. Qur'oni Karimda oyatlar, ya'ni uzun suralardan keyin kichik suralar qo'yib kelingan. Qur'oni Karim muqaddas va u har qanday tarixdan, har qanday hodisa va davrdan yuqori bo'lgani uchun qayalarni ketma-ket joylashtirishga muhtoj emas. Xuddi shunday Qur'oni Karimni hozirgi davrga moslashtirib bo'lmaydi, chunki Qur'oni Karim har qanday davrdan yuqori. Biz hamisha masihiylar, masihiy qarash bilan qaraymiz. Musulmonlar Qur'oni Karimga boshqacha munosabatda. Bundan bir necha yil oldin Londonning markazidagi masjiddagi suhbatimizni yodga olaman. O'sha yerda osmondan kelgan, yuqoridan tushgan vahiy haqida bir ikki og'iz gaplashganmiz. Men o'sha vaz aytayotgan paytim men yashinib oldim, xuddi mana shunday. Va o'zimni raqibimga shunday dedim: "Menga yordam ber. Musulmonlarning tushunchasi bo'yicha Xudo biz bilan uchrashmaydi yuzma-yuz. O'zining rahim shafqati orqali o'zining so'zini osmondan bizga yuboradi va mana shu o'zining vahiy orqali, yuqoridan tushgan vahiy orqali bizga qanday yashash kerakligini ko'rsatadi. Shuning uchun ham har qanday vahiy, har qanday davrdan, har qanday holatdan, hodisadan yuqori turadi. Chunki u yuqoridan tushadi. Biz shunday tushunasizlarmi musulmonlar?" deb so'radim. Musulmonlar "yo'q" dedi. "Bizga Xudo emas, balkim uning farishtasi Jabroil olib keladi. Xudo hattoki bizga uni yubormaydi. Farishta Jabroil esa Xudoning so'zini insonga, ya'ni yer yuziga olib tushadi. Keling, sizning menga yordamingiz kerak. Siz tiz cho'kib turing, hozir siz Xudoning vahiysini olasiz. Xudo hech qachon insoniyat bilan yuzma-yuz uchrashmaydi va Xudo o'zining inoyati bo'yicha muqaddas kitobni farishta Jabroilga beradi. Farishta Jabroil esa shu vaqtning o'zida Muso alayhissalomga ochiqlikni beradi. Shunday qilib, Muso alayhissalom xursand bo'lib, yuqoridan tushgan vahiyni qabul qildi. Yaxshi, juda yaxshi. Demak, farishta Jabroil Xudoning so'zini, Xudoning vahiysini olib kelib berdi. Demak, mana shu hodisa musulmonlarda tanzil deb tushuniladi. Mana shu musulmon birodarlarimizning vahiy haqidagi tushunchasi, lekin masihiylar tushunchasi bo'yicha va masihiy muqaddas kitoblariga asoslanib Xudoning o'zi kelib biz bilan yuzma-yuz uchrashadi. Injilga asosan, Xudo insoniyat bilan yuzma-yuz uchrashadi. Mana shu Injil ochiqligining mag'zi. O'shacha qilib aytganda, biz Xudoni uning tarixda qilgan ishlari orqali bila olamiz. Masihiy vahiy tushunchasining mag'zi, Xudo tarixda ishtirok etadi. Xudo insoniyat bilan yuzma-yuz uchrashadi. Xudo insoniyat hayotida ishtirok etadi. Xudo insoniyat bilan ahd tuzadi va ularga Xudoning guvohlari bo'lishni aytishadi. Yana qaytaraman. Xudo bizning tariximizda ishtirok etadi. Xudo osmondan yerga tushadi. Insoniyatning gunohini o'z bo'yniga olish uchun va o'z xalqi bilan u tarixni yaratadi. Bu Xudo xalqining tarixi.
Gohida Xudoning xalqi Xudoga quloq solmaydi. Gohida Xudoning xalqi Xudoga bo'ysunadi. Gohida Xudo ularni tarbiyalaydi. Mana shu voqealarda Xudo ishtirok etadi. Payg'ambarlar muqaddas ruhning kuchi orqali gapiradi va Xudoning ishlari haqida guvohlik berishadi. Va Xudoning ishlarini ular talqin qilishadi. Masihiy tushunchasi bo'yicha vahiy bu qanday qilib Xudoning ochiqliklarini qabul qilganimiz yoki o'sha ochiqliklarni qabul qilmaganimiz haqidagi voqealardan iboratdir. Va shu bilan birgalikda u masihiy qodning mazmunidir. Shuning uchun ham muqaddas kitob o'z ichiga voqealarni oladi. Xudoning o'zi bu tarixda ishtirok etadi. Xudo nafaqat o'zining irodasini bizlarga e'lon qiladi yoki yuboradi. Aksincha, Xudo biz bilan yuzma-yuz uchrashadi va bizning hayotimizga, bizning tariximizga kiradi. Islom ta'limotida Xudo insoniyat uchun Islomni yuboradi. Masihiy ta'limotda esa Xudoning o'zi keladi. Tarixning boshidanoq Xudo o'g'il kelishini bizga va'da qiladi va mana shu o'g'il Xudoning eng buyuk ochiqligidir insoniyat uchun. Shuning uchun hamki har safar menga savol berganda men juda ham xursand bo'lib javob beraman va bu men uchun ularga Xudoning xushxabarini aytishim uchun bir imkoniyat. Xudoga shukr, sizlar muqaddas kitobda hikoyalar borligini payqaganlaring uchun. Menda savol bor. Qachonki musulmonlar Xudoga ibodat qilganida ular Allohga ibodat qilishadi, to'g'rimi? Yoki Muhammadga mi? Yoki yo'q, ular faqat Allohga ibodat qilishadi. Va ular Alloh ularning muhtojligiga javob berishini va hayotidagi biror bir muammoni hal qilib berishini so'rab ibodat qilganda Xudodan javob kutadi, to'g'rimi? Albatta, albatta. To'g'ri, Xudo to'g'ridan to'g'ri ularga gapirmaydi, lekin Xudo ularni hayotidagi biror bir muammoni hal qilib, ularni hayotida ishtirok etadi. Ya'ni Xudo musulmonlarning hayotida ishtirok etadimi, yo'qmi? Albatta, albatta. To'g'ri, bu haqda musulmonlarda tushuncha bor. Aslini olganda ko'p musulmonlar ibodat vaqtida vositachiga ibodat qilib, vositachi orqali Xudoga murojaat qiladi. Gohida bu vositachi Muhammad alayhissalom va musulmonlar Xudo va insoniyat o'rtasida vositachi kerakligini his qilishadi. Qur'oni Karimda Xudo agar menga vositachi kerak bo'lsa, o'zim tayinlayman degan oyatni topgan bo'lsalar-da, shunga qaramasdan ular vositachiga muhtojliklarini his qilishadi. Bu haqda sizlar bilan sufizm haqida gaplashganimizda ko'proq to'xtalamiz. Yuqorida aytib o'tgandan keyin namozdan keyin, ya'ni salat dan keyin ular albatta Allohga o'zining ona tillarida murojaat qilib, o'zining muhtojliklarini bayon qiladi. Sizda savol bormi? Bilasizmi, men hozir o'zim tasavvur qilib tushunishga harakat qilyapman. Masihiy ibodat bilan musulmon namozi va musulmon ibodati duosini farqini sezishga va farqini bilishga harakat qilyapman. Masihiylar uchun ibodat bu Xudo bilan birga qilinadigan suhbat. Masihiylar Xudoga o'zining muhtojliklarini aytadi va shu bilan birgalikda Xudoni eshitadi. Musulmonlarda esa asosan ular Xudoga murojaat qiladi, lekin Xudoni eshitishmaydi ular. Nima deb o'ylaysiz, men to'g'ri tushunibmanmi bularni farqini? Biz zamonaviy jamoatga befarq emasmiz. Bizda unga taklif qiladigan narsalar bor. Bizning manbalar quyidagi saytda: www.tvseminariya.com. Ha, men o'ylayman, siz to'g'ri tushungansiz. Kelinglar endi Qur'oni Karim haqida gaplashsak. Musulmonlar ta'kidlashi bo'yicha birinchi vahiy Muhammad alayhissalomga 610-yil Hiro tog'ida, o'shanda Ramazon oyi bo'lgan. Shuning uchun butun Ramazon oyida musulmonlar roza tutishadi. Bu o'sha Xudoning ochiqlik bergan kunini eslash. Xudoning vahiysi, Xudoning ochiqligi ikki ma'noga ega. Birinchidan, insoniyat o'zini tartibga olish kerak. Shuning uchun ham bir oy davomida musulmonlar roza tutishadi. Ikkinchidan esa bu Xudo vahiy yuborganini, Alloh vahiy yuborganini bayram qilish. Shuning uchun ham ular kunduz kuni ular roza tutishadi. Kech tushishi bilan ular bayram qilishadi. Vahiydagi birinchi oyat mana shunday bo'lgan. 96-chi sura, Alaq surasi. Mehribon va rahimli Allohning nomi bilan boshlayman.
Yaratgan Rabbing nomi bilan o'qi. Bu insonni alaqdan yaratdi. O'qi. Va Rabbing eng karamlidir. U qalam bilan ilm o'rgatgandir. U insonga u bilmagan narsani o'rgatdi. Mana shu oyatlar Muhammad alayhissalomga nozil bo'lgan birinchi oyatlar hisoblanadi. Musulmonlar ta'kidlashicha Muhammad alayhissalomning oldidan oq kiyimdagi bir farishta ko'ringan va Muhammad alayhissalomga mana shu oyatlarni aytgan. U yugurib borib o'zini ayoliga va shu bilan birgalikda boshqa insonlarga bu voqeani aytgan. Muhammad alayhissalom bundan juda ham tashvishga tushganini ko'rgan ayoli unga aytadi: "Sen balkim Xudoning payg'ambaridirsan. Senga Xudoning farishtasi Jabroil ko'ringandir." deb aytadi. Va mana shu g'orda Muhammad alayhissalomga farishta Jabroil ko'p marotaba nozil bo'lib, o'zining Xudodan olgan oyatu suralarini Muhammad alayhissalomga taqdim qiladi. Albatta, Jabroil farishta Muhammad alayhissalomga osmondagi ona kitobdagi butun Qur'onni qisman farishta Jabroil Muhammad alayhissalomga olib kelgan. Mana shu osmondagi ona kitobni musulmonlar al-kitob deb ham atashadi. Shunday qilib, bu haqda biz 13-chi sura 39-chi oyatda Rad surasida o'qiymiz. Qur'oni Karimda yozilishicha Musa alayhissalom birinchi vahiy ochilgan kunni kun deb bilgan. Ramazon oyining o'rtasida musulmon birodarlarimiz o'sha ochiqlik vahiy tushgan kunni katta bir bayram qilishadi. Bu 97-chi sura Qadr surasi 1-chi va 3-chi oyatlarida yozilgan. Musulmonlar ta'kidlashicha, agar Qur'oni Karim parcha-parcha bilan emas, balki to'liq osmondan bir kunda bir vaqtda tushganda va u agar tog'ning ustiga tushsa, tog' qumdek maydalanib ketadi deb ta'kidlashadi. Yuqorida gapirgandik Qur'oni Karimning qanday kuchga egaligi haqida. Shuning uchun ham musulmon birodarlarimiz Qur'oni Karimni yod olishga harakat qilishadi. Nimaga? Qur'oni Karimni yod olish orqali ular ruhiy kuchga ega bo'lishadi. Qur'on o'zida nafaqat nasihatlarni egallaydi, balki o'zi bilan birgalikda kuchga ham ega. Shu bilan birgalikda Qur'oni Karim ijoz, ya'ni mo'jizaviy kitob va bu mo'jizani takrorlab bo'lmaydigan mo'jiza. Masalan, Muhammad alayhissalom mo'jiza qilish inomiga ega bo'lmagan, Iso Masihga o'xshab. Iso Masih mo'jiza yaratgan. Masalan, Muhammad alayhissalom oldiga kelib, Muhammad alayhissalomdan so'radi. Iso Masih mo'jizalar yaratgan, odamlarga shifo bergan, insonlar qalbidan jinlarni quvib chiqqan. Nima uchun sen mo'jiza yaratmaysan deb so'radi. O'shanda Muhammad alayhissalom shunday javob bergan: Qur'oni Karimning o'zi mo'jiza. Arab tilidagi Qur'oni Karimga hech bir adabiyot, hech bir narsa teng kela olmaydi. Shunday qilib, boshqalar ham she'riyat o'qishgan, lekin ularning she'riyatlari Qur'oni Karimga tenglasha olmagan. Shunda Muhammad alayhissalom aytgan: Qur'oni Karimning o'zi bu mo'jiza. Ya'ni Muhammad alayhissalom yaratgan eng katta mo'jiza bu Qur'oni Karimdir. Qur'oni Karimda majoziy tushunchalar bor va shu bilan birgalikda Qur'oni Karimda oddiy tushunarli oyatlar bor va bu musulmon ta'limotining asosi hisoblanadi. Ul-kitob kitoblarning kitobi, osmondagi ona kitob. Ul-kitobda shunday bir qism borki, bu Qur'oni Karimning yuragi desa ham bo'ladi. Bu yerda ta'limot yozilgan va uning atrofiga majoziy tushunchalar yig'ilgan va xuddi mana shu yerda biz Qur'oni Karimni talqin qilganimizda biz masihiylar juda ham ehtiyot bo'lishimiz kerak. Juda ham diqqat bilan bu narsaga yondashish kerak. Chunki musulmon olimlari juda ham dono va Qur'oni Karimni juda ham chuqur o'rganib chiqqan va ular biladi qayerda birinchi darajali va qayerda ikkinchi darajali talqinlar borligini va ular biladi o'zining talqinlarini nimaga asoslab qilishni. Gohida men ayrim masihiylar Qur'oni Karimni noto'g'ri talqin qilishidan juda ham hayratga tushaman. Masalan, meni bir tanishim o'zining kompyuteriga o'tirdi va uning
kompyuterda 5 ta har xil ingliz tilidagi tarjima bor edi va u o'tirib Qur'oni Karim haqida bitta kitob yozib chiqdi. Lekin aslini olganda musulmonlar Qur'oni Karimni qanday qilib talqin qilishi haqida hech qanday tasavvurga ega emas. İngiliz tilidagi Qur'oni Karimga asoslanib, uni talqin qilish yoki arab tilini bilmasdan Qur'oni Karimni talqin qilish bu noto'g'ri, chunki musulmon olimlari buni arab tilida o'qishadi. Arab tilidagi ma'nolarini to'g'ri tushunishadi. Shu bilan birgalikda ular ko'p marotaba buni har taraflama chuqur o'rganishadi. Qisqacha qilib aytganda, bularni hammasini to'g'ri bilish uchun biz masihiylar qanday qilishimiz kerak? Agar biz Qur'oni Karimni o'qimoqchi bo'lsak, musulmon olimlarini yoki musulmonlarni chaqirib, mana qaranglar, mana Qur'oni Karim. O'qigin va menga tushuntirgin deb so'rashimiz kerak. Yuqorida aytib o'tganimizdek, musulmonlar uchun bir nechta muqaddas yozuvlar bor. Masalan, Suhuf Ibrohim alayhissalomga yuborilgan kitob, Tavrot Muso alayhissalomga yuborilgan muqaddas kitob, Zabur Davud alayhissalomga yuborilgan kitob, Injil Iso alayhissalomga yuborilgan muqaddas kitob, Qur'oni Karim Muhammad alayhissalomga yuborilgan muqaddas kitob va Muhammad alayhissalomga yuborilgan Qur'oni Karim undan oldingi hamma muqaddas kitoblardan buyuk va Qur'oni Karim o'zidan oldingi bo'lgan hamma muqaddas kitoblarni tushuntiradi. Buni biz markazlashgan germeneutika deymiz, ya'ni biz Zabur, Tavrot va boshqa muqaddas kitoblarda Iso Masih orqali ko'ramiz, ya'ni yangi ahd orqali ko'ramiz. Va xuddi shunday musulmonlar ham Injil Tavrotni o'qiganda Qur'oni Karim ko'zi bilan o'qishga harakat qilishadi. Yana men bu yerda bir narsani aytmoqchi edim. To'g'ri, ko'plar Injilni o'qishni xohlashmaydi. Shunday bo'lsa-da, Injilni o'qiydigan olimlar va musulmonlar topiladi. Qisqacha qilib aytadigan bo'lsak, Qur'oni Karimdan oldin bo'lgan har qanday muqaddas kitoblar Qur'oni Karim ko'zi bilan o'qiladi. Shuning uchun biz masihiylar ham Injil sharifdan oldingi bo'lgan hamma muqaddas kitoblarni Injil ko'zi bilan, ya'ni Iso Masih orqali ko'rishga harakat qilamiz. Shunday qilib, masihiylar muqaddas kitoblarni talqin qilganda, ularning markazida Iso Masih turadi. Musulmonlar boshqa muqaddas kitoblarni talqin qilganlarida hamisha markazda Qur'oni Karim turadi. Afsuski, ko'p musulmonlar Qur'oni Karimdan oldin bo'lgan vahiylarni, muqaddas kitoblarni o'qimaydilar. Lekin masihiylar esa nafaqat Injil sharifni, balki undan oldingi bo'lgan muqaddas kitob Tavrot, Injil va boshqa muqaddas kitoblarni o'qiydilar. Aslini olganda, eski ahdsiz, Tavratsiz va boshqa muqaddas kitoblarsiz Iso Masihni tushunish imkonsiz. Biz Iso Masihni eski ahd orqali yaxshi tushunamiz, chuqurroq tushunamiz. Shu bilan birgalikda biz eski ahdni Iso Masih orqali talqin qilamiz. Shunday qilib, masihiylarning Qur'onda atalishi ahli kitob, shu bilan birgalikda masihiylarning muqaddas kitoblari Injil sharif, Tavrot, Zabur. Musulmonlar uchun esa oxirgi vahiy, Xudoning so'zi bu Qur'oni Karim. Qizig'i shundaki, qarang, Qur'oni Karimda Muhammad alayhissalomga nima deyilgan? Agar senga nozil qilingan narsamizdan shakda bo'lsang, sendan oldin kitobni o'qiganlardan so'ra. Va tahqiq senga Rabbingdan haq keldi. Bas, hech shubha qiluvchilardan bo'lma. Shu bilan birgalikda Qur'oni Karimda ahli kitoblar uchun ham muqaddas kalomni tushuntirish va uni yashirmaslik nasihat qilyapti. Shu bilan birgalikda Qur'oni Karim ahli kitobga, o'zining muqaddas kitobiga asoslanib, uni mahkam tutishini nasihat qilyapti. Qur'oni Karimning 5-chi surasi 68-chi oyatida yozilgan. Gohda men musulmon birodarlarimga shunday deyman. Men har kun mana shu kitobni o'qiyman, muqaddas kitobni. Va mana shu muqaddas kitob menga juda ham katta ta'sir qiladi. Hayotimni o'zgartiradi. Va mana shu muqaddas kitobni men mahkam ushlayman. Mana shu muqaddas kitob bilan men hayotimni boshqaraman. Ahli kitob bo'linglar. Iso Masihning shogirdlari bo'linglar, izdoshlari bo'linglar. Va mana shu muqaddas kitobga mahkam yopishib olinglar. Sizning bu harakatingiz musulmonlar bilan gaplashayotganingizda katta eshik ochadi. Injil sharif yaxshi bilsa, bunday odamlarni musulmonlar juda ham hurmat qiladi.